Nega kelding? Unutgandim axir seni. Chidagandim sensizlikka ko'nikkuncha. Ketgin endi meni takror qiynayverma. Sen ham chida toki meni unutguncha. Nega kelding? Kutmayman deb aytgandim-ku. Alvido deb yig'lagandim, eslaysanmi? Men qiynaldim sendan ko'proq azob chekib, sendan ko'proq yonganimni o'ylaysanmi? Nega kelding? Yana menga jabr qilib. Sen ketgan kun sendan kechib bo'lgan edim, yolg'iz qolib, yorsiz qolib ishq bog'iga. Baxtsiz o'lgan sevgimizni ko'mgan edim. Nega ketding? Yana qaytib kelarkansan, xayrlashmay ketganingda bo'lardi-ku. Kelaman deb ketganingda umid bilan. Bu yuragim seni ming yil kutardi-ku. Nega kelding? Unutgandim axir seni.